O'tkir Hoshimov. Dunyoning ishlari. Oq oydin kechalar. Bolaligimni eslasam, iliq yoz kechalari ko'z oldimga keladi. Hovlimizda bir tup bodom bo'lardi. Erta bahorda qiyg'os gullardi-yu, hech meva tugmasdi. Onam bodom yolg'iz bo'lgani uchun meva qilmaydi deb tushuntirardi. Shu bodom tagida supa bor edi. Kun botishi bilan onam hovliga suv separ, kun bo'yi oftobda qizigan yer hidi supa oldidagi rayhonlar isiga qo'shilib ajib bir tarovat taratar, atrof jimjit bo'lib qolar edi. Keyin yirik-yirik yulduzlar bilan to'lgan osmonga tilla qoshdek ingichka oy suzib chiqardi. Oyim oyga tikilib turib ohista pichirlar edi. Oy momoxon xulla, qanotlari tilla. Subhanalloh sizga, umr bersin bizga. Shunday deb boshimni silardi. Oyim momo esa bu sehrli qo'shiqni yana bir eshitgisi kelgandek muallaq to'xtab qolar. Yulduzlar o'ychan ko'zlarini tikib muloyim boqib turishar. Onam ertak aytar edi. Toshlar orasiga kirib g'oyib bo'lgan baxtsiz qizcha yig'lab-yig'lab qo'shiq aytardi. Ochil-ochil oq toshlara, men onamni ko'rayna, diydoriga to'yayna. Men osmondan yulduzimni tanladim, qarang oyi, 7 og'ayni orasidagi eng yorug' yulduz meniki. Mayli o'g'lim, o'sha yulduz seniki, ana va 4-chisi meniki. Nega, oyi? 4-chisi eng kichkina yulduz-ku. Shuning uchun ham meniki. 4-yulduz yetimcha yulduz. Ko'rdingmi, yaxshi o'smay qolgan. Yetimlarga rahm qilish kerak. Yulduzlar sirli ko'z qisishar, tilla qoshdek ingichka oy sirli mo'ralar, shabada sirli shivirlar, sadarayhon bilan tuproq sirli hid taratar, osmon ham yer ham sirlarga to'la edi. Gohida osmonda birdan yulduz uchib qolardi. Hozirgina yonib turgan yulduz to'satdan lop etardi-yu, ingichka nurli iz qoldirib g'oyib bo'lardi. Onam cho'chib tushardi. Esiz, bir bechoraning joni uzildi-ya. Yuragim shu etib onamning pinjiga kirardim, ish qilib boshqa yulduz uchmasin. Bolaligimni eslasam, iliq yoz kechalari ko'z oldimga keladi. Bilmadim, ehtimol o'sha oq oydin kechalarda onam qo'limga ilk bor qalam tutqazgandir. Yulduz to'la osmonga tikilaman, ehtimol osmondagi eng yorqin yulduzlar onalarning jonidir. Ehtimol onalarning so'ngan yulduzlari birlashib quyoshga aylangandir. Oftobni ona deyishlari ehtimol shundandir.